yoshlik na go'zal. Bu paytlarda yana qaytib kelish niyatim bor. Go'zal chehrangizga soya solmasin. Kanimizdek avvalo yoshlarning o'zlari sen doimo kulib boqing, sizga kulib boqirsin. Assalomu alaykum. Biz O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi media markaz binosida joylashgan studiyalardan biridamiz. Topgan gul, topmagan. Kim topadi, kim topmaydi yoki kim nimani topadi? O'zbekiston telekanali xazinasida saqlanayotgan javohirlarni yod olsak, siz ham xotiralaringizdan ajib tuyg'ular topsangiz ajab emas. Bu Nazibe Bey, kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Boshlovchi o'zi samimiy, o'sha samimiyatini saqlay bilish kerak. Muharririmizgacha hammaga rahmatni bildirmoqchiman. Tomoshabinlarimga katta rahmat. Qanchalik siz oddiy, sodda, samimiy bo'lsangiz, tomoshabinlar yoqtiradi. Mana shu Nasiba Maqsudova bo'lishimga siz tomoshabinlar sabab bo'lgansiz. Ilk borg'uncha oy degan ko'rsatuv tashkil etilganda, ana shuni boshlovchisi sifatida meni maktabdan tanlab olib kelgan ham G'ayrat aka Shokir bo'ladi. Doimo kulib boqing, sizga ham kulib boqirsin. Yana manzilga otlandik. Yo'lning nomi esa Sog'inch. Bugun juda ko'p xonadonlarning to'ridan, qalbidan joy olgan diktor, jurnalist Nasiba Maqsudova hayoti va ijodi bo'ylab sayohat. Nasiba Maqsudova 1948-yil 18-martda Toshkentda tug'ilgan. Shifokorlar oilasida dunyoga kelgan bo'lsa-da, ularning xonadonlari hamisha san'atkorlar bilan gavjum edi. Maktabda o'qib yurgan kezlari raqs to'garagiga qatnashgan. U to'garakda zabardast ijodkorlar: Qahramon Dadayev, Mamura Ergashova, G'ulomjon Yoqubov va Ziyoda Madrahimovalar bilan birgalikda tahsil olgan. Televideniyadagi faoliyatini boshlanishini o'zidan eshitamiz. Bu albatta ustozlaridan biri G'ayrat Shokirov bilan bog'liqligini aytib o'tadilar. Bundan 38 yil ilgari televideniyaga kelib qolishimga sababchi bo'lgan ustozlarimdan biri G'ayrat aka Shokirov bo'ladilar. Ha. 38 yil ilgari, ya'ni 1959-yilda televideniyada ilk borg'uncha oy degan ko'rsatuv tashkil etilganda, ana shuni boshlovchisi sifatida meni maktabdan tanlab olib kelgan ham G'ayrat aka Shokirov bo'ladi. O'sha paytda G'ayrat aka Shokirov rejissyor yordamchisi bo'lib ishlar edilar. O'ta mehribon, tirishqoq, izlanuvchan bu inson maktabdan bizni so'rab olib kelib, ko'rsatuvni o'tkazib bo'lgandan keyin qo'limizdan yana yetaklab uyga eltib qo'yar edilar. Bu akalarcha mehribonlik, ustozlarcha bo'lgan sizga mehribonchilik hali mana 38 yil bo'libdiki qalbimizda. Jurnalistika fakultetida tahsil olsa-da, suxandonlar tanlovida qatnashib, birinchi maoshini diktorlikdan olgan. Boshlovchilikka hech qayerda o'qitishmaydi. Diktorlikka tanlov orqali qabul qilishadi. Tanlanganlar qatorida bo'lgan Nasiba Maqsudovani zabardast san'atkorlar bilan bir sahnada rollar o'ynaganini bilmasangiz kerak. Ne qandoq qilay? Uyqu qochdi ko'zimdan. Ko'rgim kelib, ichim yonib yotolmadim bo'lmadi. Nima qilib yuribsiz devaqalda? Yuragimni chiqarib yuboray deding. O'zing nima qilib yuribsan? Shunday aylanib yuribman. Men ham ko'rgim kelib, ichim yonib yotolmadim bo'lmadi. Voy, ko'rgansiz kimga? Kimgamish? Senlarda bor ish. Bizda yo'q mavzu. Kim ekan u? Ayta qoling. Yo'q, jo'ng ayta qoling, ayta qoling. Mayli, aytib beray bo'lmasa. Ko'ylagi ko'k shohi zahri
Qatoridan jurnalistikaga o'tgan mahorat malikasi 1994-yil tashkil topgan Assalom O'zbekiston dasturida muallif va boshlovchi bo'lib faoliyat yurita boshlaydi. Aynan mana shu dastur Nasiba Maqsudovaning tashrif qog'oziga aylangan desak yanglishmaymiz. Mana shu Nasiba Maqsudova bo'lishimga siz tomoshabinlar sabab bo'lgansiz. Qolaversa jamoam, qolaversa o'zim. En kerakligisi sizlarga sağlık dileyman. Xonadoningizdan quvonch shodlik armasin. Qalblaringizda hamisha ezgulik, o'sha qalbingizdagi chechaklar yaxshilikka ochilsin. Doimo kulib boqing, sizga ham kulib boqishsin. Yaxshilik qiling, yaxshilik urug'i sepilgan joyda yaxshilik qaytadi. Yoningizdagini ehtiyot qiling, chunki uni ertaga topa olmaysiz. Bugun yonimizda bor odamni biz ertaga yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun har bir narsaga qadriga yetishga harakat qiling. Ajoyib tilaklar. O'zingizga ham hamroh bo'lsin nasibingiz. Salomat bo'ling, tashrifchi minnatdormiz. Mehri daryo, bag'ri keng. Shuhrat medali sohibasi Nasiba Maqsudova hamisha hayotdan mamnun edi. Turmush o'rtoqlari bilan 3 farzand ko'rishdi, voyaga yetkazishdi. Ketma-ket nabiralar tug'ila boshladi. Onadek mehribon, mehnatkash bu ustozimizni biz hamkasblar deyarli har kuni eslaymiz. Gulmira, shu kungacha ketaman deb yurgan paytimda bu narsa unchalik his qilmagan edim. Mana bugun hamma kuzatib, menga o'zini iliq gaplarini, yurakdagi bor gaplarini aytgandan keyin, bilasizmi, qandaydir yuragim achishib qoldi. Nohotki men shu oilamdan ajralaman deb. Lekin men ajralayotganim yo'q, men ma'lum bir paytlarda yana qaytib kelish niyatim bor. Malohat malikasining o'g'illari Otabek Anoriddin o'g'li shu yili mana shu kitobni chop ettirdi. Bu toplamda Nasiba Maqsudovani taniydiganlar, ham suhbat bo'lganlar, ishtirokchilar, muxlislarning fikrlari jam bo'lgan. Chorak asrdan ko'p umrini televideniyada o'tkazgan serqirri ijodkor 2017-yil ishlab turib nafas olishdan to'xtadi. Lekin u hamisha qalbimizda xotiralar. O'zbekiston telekanali xazinasi javohirlarga boy. Sog'inch sohili bo'ylab sayohatimizni davom ettiramiz. Navbatdagi qahramonimiz. Yoshlik na go'zal sevimli so'zdir. Yoshlikni sevmas ko'ngilda ozdir. Yoshlik hayotda eng toza guldir. Tutqan yo'lida eng to'g'ri yo'ldir. Yoshlik hayotga nurlar bag'ishlar. Sevib yoshlikni dunyo olqishlar. Yoshlik oldinga qadam tashlaydir. Bir odim bo'lsa ketga qaytmaydir. Abdumomon O'tbosarov 1960-yil 24-aprelda Toshkentda tug'ilgan. Otasi pedagog, onasi tibbiyot sohasida faoliyat yuritsa-da, 4 farzandning ikkinchisi bo'lgan Abdumomon rasm olishga
qiziqib qoladi. Ma'lumotlarga qaraganda, bu qiziqish unga otasidan o'tgan. Yuragimning bir burchida saqlanib, kelg'on sevgi dardlarimni bu kunda senga bir-bir aytib-aytib yig'lar men, ko'z yoshlarim oyog'ingga to'karman. Sevgi dardin so'zlab-so'zlab yoningda barchasini aytib-aytib o'tgan so'ng javobini tizlar cho'kib qarshingda marhamatli ko'zlaringdan kutarman. Ey sevgili çiçek tüsli güzelim, şadul, yaşa sen bir uçmak gülisin, parlak yüzün, mungli kuzin bak ne çuk, okşatamin seni, hurlar, hurisin. Harbiy xizmatni o'tayotganda komandiri uning qiziqishini sezib qolib, foto muxbir qilib qo'yadi. Abdumo'minning ilk maqolalari ham harbiylar hayotidan edi. Harbiy xizmatni tugatgach, jurnalistika fakultetiga hujjatlarini topshiradi. Hay'at a'zolari uning maqolalari, ijodiy ishlarini ko'rib, imtihonsiz o'qishga qabul qilishadi. Televiziyadagi ilk faoliyatini rejissyor assistentligidan boshlab, so'ng tanlovsiz diktorlar guruhiga o'tkaziladi. Muhtaram teletomoshabinlar, yoshlarni oila qurishga tayyorlab borishda ota-onalar o'qituvchilar ularga eng yaqin maslahatchi bo'lishlari kerak. Yuqorida aytib o'tganimizdek, avvalo yoshlarning o'zlari sevgi masalasiga mas'uliyat bilan yondashishlari lozim. Ba'zi yoshlar hatto bir qarashdagi sevgi bilan oddiy shilqimlikni ham farqlay olmaydilar. Abdumo'min O'tbosarov oila parvarligi bilan hamkasblari orasida ajralib turardi. Rafiqasi Go'zalxon bilan sevishib turmush qurishadi. Ikki o'g'ilni voyaga yetkazishadi. Turmush ikir-chikirlari, yillar va yo'llar oiladagi muhabbatni so'ndira olmagan. Aziz insonlar, oila deyam aziz insonimiz bu ota-ona. Mana endi o'zimiz ulg'aydik, katta bo'ldik, turmush qurdik. Aziz insonlardan bittasi turmush o'rtog'im, bolalarim. Agar ishxonaga televideniyaga keladigan bo'lsam, men uchun aziz insonlar bu hamkasblarim va birinchi navbatda ustozlarim. Bizga ish o'rgatgan, bizani shu yetaklab, atay-chechay qilgan, ish xuddi ota-onaga o'xshabdi endi. Mana shular mana aziz insonlarim bo'ladi. O'zimiz kasb tanlaganmiz. Bizlarga ota-onamiz qandaydir bir kasbni tanlab berishmagan. O'zimiz tanlaganmiz, mana shu tanlagan kasbimizga ota-onamiz faqat sharoit yaratib berishgan. Televideniyaga ishga borganimda u yerda menga aziz insonlar, bu ustozlarim bo'ldi. Ustozlarimdan birinchi ustozim mana shu ishga o'rgatgan, shu televideniyada o'zimni qanday tutishim o'rgatgan bu Haybatulla Aliyev bo'ladi. Haybatulla Aliyev O'zbekiston teleradio kompaniyasidagi eng ko'p spektakl qo'ygan zabardast rejissyorlardan biri hisoblanadi desam mubolag'a bo'lmaydi. Keyingi ustozlarimiz Maqsud Yunusov, Meli Mahkamov, Hamid Qahramonov. Topgan gul. Sixondonlarga bag'ishlangan bu ko'rsatuvimizni aynan mana shu iboralar bilan boshlagan edik. Bu bejiz emas. Abdumo'min O'tbosarovning to'plamlaridan birining nomi aynan shunday edi. Tashqi ko'rinishdan o'ta jiddiy ko'ringan bu serqirra ijodkor hajviy hikoyalar, she'rlar ham yozib turgan. Bir eshitib ko'ringa. Nega endi xoroz qichqirganda turishim kerak? Axir men tovuq emasman-ku. Rahmat. Iste'dodingiz oldida bosh egaman. Shon shohrat hech qachon sizni go'zal chehrangizga soya solmasin, Laylo xonim. Rahmat. Sog' bo'ling. Ko'rgazmangizni ko'rdik. Juda ham xursandmiz. Afarin. Rahmat. Siz asarlaringizni televideniya reportajlarida ham kuzatib turdik. Muvaffaqiyat tilaymiz sizga. Salomat bo'ling. Yaxshi o'tdi. Mayli, mayli. Rahmat. Zerikmasdan o'tiringlar. Juda kamtar. Go'zalligimiz. Necha yillar axborot informatsion dasturini va davlat miqyosi darajasidagi tadbirlarni olib borgan ustoz san'atkor, kamtarin inson Abdumo'min O'tbosarov 56 yoshida ishlab turib, bemor bo'lmay bizni tark etdi. O'zbekiston xalq artisti hali uzoq yillar xotiralarimizda
qalbimizda yashaydi. Informatsion janrni olib borishni men ko'proq Davron Zununovdan o'rganganman. Insoniylik taraflarini, ta'lim tarbiya taraflarini televideniyada o'zingizni tutishingizni, madaniyatli bir inson bo'lishni men ko'proq O'ktam Jobirovdan olganman. İnsanın qanaqa bo'lishi, qanaqa kasbda shu qanaqa kasbni egallashi, o'sha kasbini qay darajada bilishi, professional bo'lishi bu albatta kimlargadir bog'liq. Agar o'zim erishganman, o'zim shu narsani qilganman desam, men odamga ishonmayman. Mana shularning yordami bilan qandaydir bir nafim tekkandir, tomoshabinga, teletomoshabinga bir ma'qul bo'ladigan bir ko'rsatuv olib borgandirman, yoki bir tadbirni olib borgandirman, sahnada ishlagandirman. Buni hammasiga albatta mana shu insonlar, men uchun aziz bo'lgan insonlarning xizmati beqiyos deb bilaman. Albatta shogirdlarim bor, ular endi meni ustoz deysa, albatta men ham ularni shogird deb qabul qilaman. Men istardimki hozirgi yoshlar o'ziga aziz bo'lgan insonlarni qadrlasa, qadriga yetsa, e'zozlasa, qadriga yetsang qadr topasan deyishadi. Agar o'zlari ham shu aziz insonlarni boshlariga ko'tarishsa, o'zlari ham aziz bo'lishadi. Bu endi hayotiy tajriba. Har bitta bizni eshitayotgan tinglovchilarga orzu bilan yashashlarini, orzu qilishlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Hayotda armon bo'lmasin, orzu ko'p bo'lsin. Telekanalımız xazinasi hali shundayin javohirlarga boy, demak uchrashuvlarimiz davom etadi.